Дух tushirmaymiz, akalar, дух tushirmaymiz. Bu o'zbek segmentidagi eng katta open case. Tayyormisan? Olaman! 1%. Yo'q! 12 000 dollar! Kutib oling, qarshingizda. To'ng dema, kun dema, kayfiyat bersa, yana bo'lsa to'ymadim qaytadan dersan. Kelsak, davridan borman, esla, tarixda borman. Qiziq voqea birgina zotda, ko'tarar kayfiyatingni otday. Bunday kanal yo'q hatto ilotda, yangidan yangi faqat Fezotda. Fezot! Loylarim meni, boylarim meni. Siz uchun bu, azizlarim meni. Loylarim meni, boylarim meni. Номер один kim? Fezot! Salyut, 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 akalar. Qandaysizlar? Salomatmisizlar? Fezot kanaliga xush kelibsizlar. Xo'sh, akalar va opalar, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda yana bir open case videoyimizga xush kelibsizlar. Bugun Xudo xolasa biza bilan birgalikda ukamiz, o'zimizni shogirdimiz Jagir hoji janobi oliylari birgalikda hamrohlik qiladilar. Jagir, bitta el yurtga bir salom ber. Uka, qani? Assalomu alaykum, akalar, opalar, tuzukmisizlar, akalar? Mana bugun yana Open yangi case, open case. case'imizga, videomizga xush kelibsizlar, akalar. Ha, короче, bugun jinnichilikning kattasi bo'ladi, akalar. Tirs qilamiz, tirs qilamiz, shtoq qilamiz. Hisobimizda, e'tibor beringlar, 5285 dollar pul bor. Bu oldingi pichoq. Bu pichoq. Akalar, tushuntirib o'taman. Bu pichoqning puli menga bir oyga berilgan edi. Ya'ni bu degani bir oy davomida men open case qilishim kerak edi. Lekin men jinni oldingi safar yeb qo'yib, o'shani qaytarib joyiga qo'yib qo'ydim. Tushunyapsizlarmi, akalar? И bugun undan ham dahshatliroq ish qilamiz. Ya'ni mana bu 5000 dollarlik pichoqni 10 ming dollarlik nimagadir nimagadir aylantirishga harakat qilamiz, akalar. Shuning uchun layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab o'tiringlar. И bizada mana bunaqa mayda-chuyda avtomatlar ham bor. Ya'ni mana bu 44 dollarlik FAMAS FAMAS. Sell sotib yuboramiz. Deagle, buni ham sotamiz. Kalash, buni ham sotamiz. И mana bu narsa Glock. Buni ham sotib yuboramiz, akalar. И hisobimizda 784 dollar pul qolgan bo'ladi. И tekin keyslarni ham hozir bir bahonada ochib yuborsak bo'ladi. Ketdik. Qani, Jagir hoji, nima gaplar, uka? Nimalar bo'lyapti olamda? Nimalar ketyapti? Что, где, как? Manda tinchlik, og'a, endi jinnilik qilaman deb keldim mana sizni. Bir hayotga bir yangilik qilaman deb keldim. Sani elotingda yo'q lekin, uka, bu ishni qiladigan odam, ishon. Ha, Hozir yaxshi. Qani, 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 qani. Ha, bu tekin keysdan nimadir kutish o'zi, akalar, noto'g'ri-da. To'g'risi. Mayli, ничего, ничего. Beraversinchi. Haqqacha ber, aka. Suvdan ichinglar. Qayerda? Loy. Так, 30 case. Level 30, ya'ni 30 darajadagi case bo'ladi-da bu, to'g'rimi? Mhm. Hisobimizdagi summaga, ya'ni 784 dollarga maksimalniy qimmat skinlardan tushirishga harakat qilamiz agar. Maksimalniy. Maksimalniy qimmat skinlardan. Tik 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 tik. Yaxshi. И bizani ishimiz хорош. Keyin, akalar, agarda sizlar ham bu saytda open case qilmoqchi bo'lsanglar, pastdagi promokod orqali hisobingizni to'ldirsanglar, mana bu joyga mana promokodni yozasizlar va add tugmasini bossanglar, 7% qo'shimcha balans beriladi, akalar, hisobingizga. Masalan, 100 dollarga hisobinglarni to'ldirsanglar, ustiga 7 dollar qo'shib beradi. Bonus tariqasida, akalar. И oldindan aytib o'taman, bu saytdan ko'p narsani kutib tashlamanglar. Tushunyapsizlarmi? Risk tavakkal narsa. Ko'p narsa kutmanglar. Ya'ni kirib turib, "Vashi dahshat bo'lib ketaman" deb o'ylamanglar, akalar. Shunaqa narsa. Albatta. Tekin keyslarimiz tugadi, Jagar hoji. Endi qarang, Xo'sh. mana shu 72 dollarlik keysdan maksimalni ochishga harakat qilamiz va bittadan ochamiz, ketdik. Qani bitta. Qani, qani? Qani? Qani, qani? Yo'q. Apabiyingiz ana har 32 dollar. Mayli, ничего, akalar, ketdik yana. O'zicha ani 100 lik keysdan ochaverish kerak edi. Marras, sani gapingga kiribman. To'ta! Marras. 40 dollar, mayli, ничё, ничё, Voy, akalar, akalar. Ничё. Паника qilmanglar. Так, keyin pastroqqa tushamiz. Yana nimalar bor? Qanaqa variantlar bor? Bizga нормальный narsalar tushishi kerak-da. U mayda chuyda xirdamirdalar kerak emas bizga. Xo'p, mana bu 200 dollarlik keys bor ekan. Mana shundan ikkita ochib Yo'q, olaylik. og'a, bitta yashilni ochib ko'ring. Qaysi yashil? Yonidagi. Mana bunimi? Ha, bitta, qani. Nima tushadi? Ketdik. Ketdik, akalar. Guardian of Wilderness case. O. E? Ha, o'zi akalar, bu marrazni gapiga kirgan man ahmoqda o'zi, akalar. Man aytgandim sizlarga. Ko'tini yuvmaydi-da bu. Mana 100 O, dollarlik Doppler fight. Doppler 100 bor ekan. dollarlik. Uy, to'xtab, bittalab ochaveray. Nima qilasan? Beshtalab bittalab. Qani, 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 qani. Qani bu yer. Bitta gamma Doppler ber. Siri lapasi jinni. Yur, yur. 92 dollar ekan bu. Yaxshi. Nimasi 92 dollar uni? E, shuni olishadi ha, Jagir. Ha, og'a. O, ana sizga tushgandan bu. Sizga boridan. 28 dollar. Pas, apasi Ha, bu jinni. arzon ekan. 100 dollar, Jagir, keysi narxi 100 dollar bo'ladi. O'sirak. To'ta, to'ta. Voy. Ketdik, ketdik, ketdik. Дух tushirmaymiz, akalar, дух tushirmaymiz. Qani, qani, qani. To'xta. Apa, Bu ham- yengni. Ay. Ketdik yana. Yaqinlashyapti-da, akalar. Qancha Yo'q, bu? 92. 46, 92 ham emas bu, o'sirak. Mayli, ничё, akalar, ничё, ничё, kayfiyat tushirmaymiz. 12 dollar 48 sent bor bizada. Hop, mana shu hit deb qo'yibdi, ko'ryapsan? Hit degani, degani Ko'p hit ochilgan. degani. Bitta ochib ko'ramiz. Qani, qani? Hop. Qani? O'zini puli. Ha, apa biyingni. Так, mayli, mayli, akalar. Upgrade degan joyga kiramiz va bizaga kerak bo'ladigan anavi 10 ming ko'kida. 10 ming ko'kida Ye. nimalar bor? Jagir hoji, qarab o'tda. Qarab o'tda. MK Voy bor. MK Voy 10 ming. 10 ming ko'kida mana. Yo'q ey. I, bu yoqda mana bu pichoq bor. Bu Ruby, og'a, bu. Qip-qizil. Yo'g'i. Zo'rmi? Ha. Bu nima? Gungnir 10 ming dollar turar ekan. AWP Gungnir. 12 ming. 12 ming. Yo, onaginang. Go, akalar. Tushadimi, og'a? Endi tushish qiyin-u, Evet. lekin harakat qilamiz, Jagir uka. 0,1%. Harakat qilamiz. Keyin mana buni mana shunaqa qilib yuboramiz. Mana 0,28%. 1% ham bo'lmadi, og'a, bu. Ey, indamay o'tir. Yaxshi. Tushsa bormi? Yo, bu yerda tushmaydi, hali tushmaydi. Sabr qilib. Ha, yaxshi. Так, endi ikkalasini amnak qilamiz. 0,45%. Tushunyapsizlarmi? Unaqa foiz bo'lmagan. Ketdik, Jagir. Eh. Tirs, tirs. Tirs. Oh, 1% ham emas, e? Sabr qil, Jagir. Sabr qil, uka. Yo'q. Yaxshi. Bo'ladi. Hammasi по плановый ketyapti, akalar, по плановый. Tirs. Tirs. 1% 1%. shans. Jagir hoji, мозги ni suiiste'mol qilma, uka. Yaxshi, Нормально bo'ladi. yaxshi. Jim o'tirma, biroq. 1% a? Yo'q! Oh! Oh, yo'q, yetishmadi. Sal qoldi. Yo'q, og'a bu. Og'a! Nima? Nima? Og'a. Nima deysan? Qani, tayyormisizlar, akalar? Bu o'zbek segmentidagi eng katta open case. Ya'ni eng katta upgrade hisoblanadi menimcha. 12 ming dollar turadi Gungnir. Bizada 5 ming dollarlik pichoqqa обмен. Qani, Jagir hoji? Tayyormisan? Ya, og'a, men bunga qarolmayman. Tayyormisan? Ha, tayyorman, go. Ola! Voy! Yum ko'zini. 12 000 dollar! Jagir! Yo'q, ey! Maroz! 2000! Akalar! Ё-моё, Jagir! 12 000! Field tested degani nima degani bu? Bu yaxshi, og'a, zo'r ko'rinishi buni. Ko'rin, yo'q, ey! Ё-моё! Kobaltni tushirib qo'ydik, Jagir! Kobaltni tushirib qo'ydik ekan. Bu yig'laveraman hozir, yo'qoy! Jallod! 12 000! Ey! Сразу chiqamiz bu yerdan, akalar. Так, menimcha, akalar, bugunga yetadi. Videoni, kontent ko'rdinglar, sizlarga yoqadi degan umiddaman. Albatta, videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like ni bosinglar va kanallarimizga obuna bo'lib, 12 ming haqida o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Uni nima qilamiz, qayerga ketsanglar, u yog'i meni ishim, loylar. Tushunyapsizlarmi? Sizlar Albatta. Ha, sizlar like ni bosinglar va fikringlarni yozinglar. Terlab ketdim man. Jagir, bir nimadi? Akalar, yoqqan bo'lsa like bosinglar. Yana shunaqa kontentlar qilamiz sizlar uchun. Ungacha 12 mingga maza qilinglar, akalar, sizlar ham. Okey. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshi dam olinglar, akalar. Xayr. Xayr. Yufezot. Hamma kontent faqat cheche.